Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu mening ilk video roligim bo'ladi. Endi men sizlarga yangi bir proyektni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu sayt 100% to'layapti hozirgi paytda. Ya'ni bu sayt MySaltCoin deb nomlanadi. Minimal summa juda ham katta emas. Sayt juda ham zo'r to'layapti. Tavsiya etaman hammalaringizga. Unday bo'lsa, biz registratsiyadan o'tishni boshlaymiz. Mana registratsiyadan o'tish uchun mana birinchi qatorga email yozasiz, ikkinchi qatorga password, parolingizni yozasiz va enter tugmasini bosib ro'yxatdan o'tasiz. Azizlar, iltimos qilardim, video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Bizning video roliklarimizni Telegram tarmog'idan ham yuklab olishingiz mumkin. Telegramda rasmiy kanalimiz ham mavjud. Unday bo'lsa, boshladik. Mana asosiy ishchi profilimizga kirib keldik. Biz mana 3 soat bo'ldi ro'yxatdan o'tganimga. Mana bu yerda bizda hozir gold tarifini bepul berdi. Mana. Bizda 3 minutiga 5 satoshi yig'ardi minutiga. Balans esa o'z manda umumiy 20689 turibdi. Bundan tashqari boshqa tariflar ham bor berdi. Mana bu tariflar hisoblanadi. Bular katta summa bilan sotib olishingiz kerak bo'ladi. 231 satoshi ba'zilar to'lanadi. Mana bu esa minutiga 4630 satoshi to'laydi. Summasi ham katta buni sotib olish kerak. Buni 200 ming satoshi. Har yuqori o'tgan sayin 100 ming satoshi ko'payib ketaveradi. Ya'ni mana buni tamani bu yerda tugmani bosgan paytingizda esa sizga o'zmanda 1500 satoshi beradi-ku. Bizning gold tarifimiz bo'yicha unga esa 4350 satoshi beradi. Mana shunisi bilan farq qiladi bu. Hozir mana claim Bitcoin Hare deb aytilgan tugmani bosamiz. Mana bu claim tugmasini bosamiz. Mana biz tangani yig'ib oldik. Mana allaqachon 1 satoshi to'plandi. Hisobimizda esa 22189 satoshi bo'ldi. Men tavsiya etmayman boshqa tarifni sotib olishni. Shu tarifda ham zo'r pul ishlasa bo'ladi. Mana endi referralni sizga bor saytda 100% bor. Mana bu referralni programma degan qismni bossangiz sizga referral silkangizni chiqarib beradi. Va uning foizidan ham sizga ma'lum miqdorda ishlagan pulidan pul to'lab boradi. Mana ko'rsatib o'tgan. Mana sizni referral silkangiz bilan mana bu. Mana bu sizni referral silkangiz. Depozitni boshida 5% to'lib borar ekan, to'ldirib keyin esa miqdori ham oshib borar ekan. 5% to'lay ekan. Mana endi biz asosiy menyuga o'tib boshqa menyularni ko'rib chiqamiz. Referral kod. Bonus shoti bor bu yerda ham bonusni, lekin hali tushunmadim o'zim ham. Keyinroq tushungandan keyin chiqarib beraman sizlarga. Mana bu yerda withdraw bo'lsa, withdraw ya'ni pul chiqarish minimal summa bu saytda 100 ming satoshi bo'ladi. 100 ming satoshi bu hech qanday qiyinchilik joy tug'dirmaydi bizga. Juda ham tez yig'iladi, chunki har bir soatda 1,5 ming satoshi bizga to'layapti. Har bir kunda 10 marta kirsa agar o'zingiz hisoblashingiz mumkin. 150 ming satoshi, 15 ming satoshi bo'lar ekan. Uzr, adashib ketdim. Bo'ladi va shu narsani esingizdan chiqarmang. 50 ming satoshi, mana aytdi withdraw fee deb turibdi. Minimal summa komissioni bor bu yerda. 50 ming satoshini qabul qilib oladi o'zi. Sizga esa 50 ming satoshi chiqarib beradi. Va
bitta narsani esingizdan chiqarmaslikni maslahat berardim. Ya'ni kriptonatorga 50 ming satoshini bemalol qabul qiladi, lekin pair kashlogingiz 50 ming satoshini qabul qilmaydi. Ya'ni pair kashlogingizni Bitcoin manziliga tushirmoqchi bo'lsangiz, unda minimal summa 100 ming satoshini qabul qiladi, 50 ming satoshini qabul qilmaydi. Bu degani sizning pulingiz sizga kelib tushmaydi, yarim yo'lda qolib ketadi. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, shu uchun iloji bo'lsa boshqa kashloglardan foydalaning. Coinbase yoki blockchain, boshqa kriptonator nimalardan foydalanishingizni maslahat berardim. Lekin payer kashlogini Bitcoin manzilidan foydalanishni maslahat bermayman sizga. Maslahat beraman, qachonki siz 150 ming satoshi yig'sangizgina, bu qiyin emas, bu ham ishlasa bo'ladi. Bu saytni hammasini ishlasa bo'ladi, chunki sayt juda ham zo'r, bomba sayt. Judayam yaxshi to'layapti, mana allaqachon 11 satoshi bo'ldi. Ya'ni bir soatdan kirib mana shu claim bitcoin here tugmasini bosamizda, claim tugmasini bosamiz, yuqorida chiqargan claim tugmasini va qabul qilib olamiz. Juda ham zo'r sayt, hammangizga tavsiya etaman. To'layotgan sayt, boshqa ko'p videolarini ko'rdim, to'layapti. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishingizni iltimos qilardim, chunki bu bizning birinchi videomiz va bundan keyingi videolarimiz bundan da yaxshi bo'lishiga kafolatlaymiz. Bizning Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Bizda bu hali boshlanishi hisoblanadi. Shu bilan bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetadi. Agarda kimdadir muammoli savollar tug'ilsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, yoki profilimga, ya'ni Telegram manzilimdagi profilimga ham bemalol yozib qoldirsangiz, men sizga albatta javob qaytaraman. Shu bilan video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha aziz do'stlar.